Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana, yangi ishlarimiz bitdi. Ikkita eshik, ikkita rom, Istanbul цвет da. Romlarimiz mana 0,8 likda bo'lgan, romimiz ham, eshigimiz ham. 1,5ga 1,55 romlarimiz. Eshiklarimiz 1,15ga 2,45. Eshiklarimiz ham 0,8 likda bo'lgan. Aynalarimiz germetiklangan, zamoklarimiz firma. Ochilib yopilishlariga javob beriladi. Xudo xohlasa, mana yangi цвет, Istanbul degan цвет imiz. Akamiz mana Andijonni Chuvomasiga ikkita eshik, ikkita romimiz. Mana bitta коричневый da eshigimiz bor, mana lola fasonda, bu ham 0,8 likda bo'lgan. Kesaklarimiz 12, hamma yo'g'iga javob beriladi. Zamoklarimiz firma. Aynalar germetiklangan. Mana kimgadir shunday eshik romlar kerak bo'lsa, yog'och, akfa, MDF eshiklarga xizmatinglarga tayyormiz mana. Manzilimiz Andijon oblasti, Buloqboshi rayonidamiz. Telefon raqamimiz 91 288 99 00. Xizmatinglardamiz. Kimgadir shunday eshik romlar kerak bo'lsa, razmeriga qarab kelishinaveradi. Kvadratini 700 ming so'mdan hamma yo'q ichida qilib berdik. Oshima oshiq zamok, aynak, hamma yo'g'i bilan, установка si bilan olib borib, доставка lar bilan olib borib qo'yib beramiz. Ochilib yopilishlarini ko'rsatib, kalitini qo'liga berib kelamiz. Kimgadir kerak bo'lsa, xizmatinglardamiz. Vodiy bo'ylab доставка larimiz bor.